Butun umur qanday yaşadım? Yaşadım mı? 35 yıl rol oynab yaşamadım. Kim man? Taqdirim nega bunday bo'ldi? Hislarimga qulman mı? Yaratgan meni nega bunday achchiq sinov bilan siyladi? Savollarimning cheki yo'q. Avval vaqtni yengish uchun yashar, kurashar ekansan. 35 yıl vaqt bilan kurashdim, o'zim bilan olishdim. Faqat vaqtni yengdim. Na ichimdagi olov o'chdi, na dardlarim barham topdi. Yolg'iz vaqtgina ortga chekindi. Yuzimni achin qopladi. 35 yıl oldin sochlari jamalak qiz edim. O'shanda 10-chi sinfni endi tugatgan 17 ga to'lib to'lmagandim. Tuman markazida yashardik. O'qishga imkonim bor edi, biroq otam meni o'qitishni istamadi. Oilada 6 qiz edik. Men eng kattasi edim. Ular meni uzatishdan o'zgasini o'ylamasdi. Shunday bo'ldi ham. Sovchilar kelishi to'xtab qoladiganday shoshashardi. Bir kuni onam kelgan sovchilarni qaytardi. Ular qayta-qayta kelaverishdi, kelaverishdi. Axiri o'g'li bilan uchrashishga onamni ko'ndirishdi. Uchrashuvga chiqdim. U paytlar to'ydan oldin uchrashuvlar urf emasdi. Ko'pchilik qizlar nomus qilib, bo'lajak turmush o'rtog'ini ko'rmay rozilik berar. Suratini bir ko'rib yo ko'rmay tegib ketaverardi. Shu boismi ko'rishishimiz uzoqi bilan 5 daqiqaga cho'zildi. Suhbatlashish, yaxshiroq tanishishga vaqt, imkon qayda deysiz? Bir-birimizni ko'rishga zo'rg'a ulgurdik. Yetib borguncha oyoqlarim qaltiray boshlagandi. Qattiq hayajonlanardim. Aytilgan joyga bo'ylari baland kelishgan bir yigit kutib turardi. U o'zini askar deb tanishtirdi. Qaytib qarashga yuragim betlamadi. Titrog'imni sezdirib qo'ymay dedim. Tezda xayrlashdik. Yurishga majolim yo'q, baxtiyor edim. Uyga kelib onamga roziman dedim. Qarorimdan hamma hayron edi. Osmonlarda uchardim. Tunlari qiyofasini ko'z oldimga keltirib uxlar. Tongda ismini aytib uyg'onardim. Sevgi, muhabbat deganlari shunday yoqimlimikin derdim o'zimga. Uni o'zimdan ham qizg'onardim. Yursam ham, tursam ham qo'shiq kuylagim kelar. Suvga chiqsam ham ariq bo'yida xayol surardim. Umrimda ilk bor sevib qolgandim. Ular qo'shni tumanda turishardi. Uchrashuvdan so'ng bir marta sovchilar keldi. Ular juda shoshishardi. Umumiy tanish bilishlar yo'qligi sabab chuqurroq so'rab surishtirilmadi ham. Unashtiruv bo'lib o'tdi. Men mast edim. Atrofimda nimalar bo'layotganini to'la angla olmasdim ham. O'zim bilan o'zim bo'lib qolgandim. Baxtdan sarxush yurardim. Onam sho'rlik esa hali bozorga boradi. Hali ko'rpa qo'vidi, hali dalasiga chopadi. Kechani kecha, kunduzni kunduz demaydi. Qizining baxti ochilgandan uning ham boshi osmonda. To'yga bir hafta qolganda negadir kuyov bilan uchrashishimizga to'g'ri kelib qoldi. Bir kun oldin oynaning yoniga tanda qurib oldim. Sochimni ming xil taradim. Uni hayratlantirishni, o'zimday sevdirishni istardim. Ishonasizmi? Shunchalar o'tli muhabbat bor edi ko'ksimda. O'zimdan katta edi u his. Ammo ko'rayotganlarimning bari tush ekan. O'sha kuni ustimdan bir chelak suv quyishdi, uyg'otib yuborishdi. Erta tongdanoq uning yoniga shoshdim. Vaqtli yo'lga chiqqanim sabab
Ko'chalarda to'xtab oldim. Axir undan oldin borsam uyat bo'lardi-da. Faqat ko'z oldimda baxt gavdalanardi. Kechroq borgan bo'lsam ham negadir uni topolmasdim. Butun vujudim ko'zga aylanib izladim. Biroq topolmasdim. Ko'nglim g'ashlana boshladi. Xuddi noxushlik yuz beradiganday edi. Yonimga bir notanish yigit kelib to'xtadi. Unga najot bilan tikildim. U xuddi meni taniydigandek. "Nigora, sizmisiz?" dedi. "Ha, menman," dedim. U biroz o'ng'aysizlanib, "Men Asqarman," dedi. "Nima bo'layotganiga tushunmasdim. Qaysi Asqar?" desam, "Bo'lajak turmush o'rtog'ingiz," dedi. Avvaliga ishonmadim. "Hazlashyapsizmi?" dedim. "Yo'q. O'tgan safar ish bilan uzoqqa ketgandim. O'rnimga akam siz bilan ko'rishdi," dedi. Men tosh kabi turgan joyimda qotdim. Na biror gap eshitaman. Na atrofimda nima bo'layotganini anglayman. Qarshimdagi yigit ko'zimga balo qazoday ko'rinardi. Koshki edi u akasiga o'xshasa. Uning g'ir teskarisi, tashqi ko'rinishi ham, muomalayu o'zini tutishi ham. Ularni aka-uka deb ham o'ylamaydi birov. Damim ichimga tushib ketdi. Oyoq-qo'llarim bo'shashib, shalvirab qoldi. Meni aldashgandi, hislarim bilan o'ynashgandi. Eng yomoni, men bo'lajak erimning akasini, qayna akamni jonimdan ortiq ko'rardim. Kunuk iljayib turgan, taqdirimga yozilgan insondan shunday nafratlandimki. Xayrlashni ham unutib uyga jo'nadim. Kelib hammasini onamga aytib berdim. O'zimni bilmay yig'lardim. U ham karaxt bo'lib qoldi. So'ng otamga aytdi bo'lgan voqeani. Otam esa pinagini ham buzmadi. Men yolvora boshladim. "To'yni qaytaraylik," dedim. Onamning oyoqlariga yiqildim. "Otamni ko'ndiring," dedim. Bari bir ko'ndirolmasdi, ko'ndirmasdi ham. Axir onam bitta emas, 6 qiz tuqqan. Mening to'yim qaytsa ularning qismatiga bu albatta ta'sir etardi. Xullas hech kim rozi bo'lmadi. Men bir hafta ichida ado bo'ldim. To'yim bo'lmasligini Xudodan kechayu kunduz so'radim. Meni kutib turgan dahshatlarni to'liq tasavvur etolmasam da, ko'nglim sezib turardi. Hammasi yolg'on bo'lishini, akasi hazillashgan, aslida o'zi bo'lishini juda istardim. Aks holda u bilan bir uyda yashash qo'rqinchli edi. To'y bo'ldi. Men o'z to'yimni xuddi motamda o'tirganday o'tkazdim. Bu ham xatomdir. Balki baxtimni quvnab kutib olganimda. To'ydan oldingi azoblarim holva ekan. Hammasi keyin boshlandi. Misli do'zoxda yona boshladim. Qaynakam harbiy, har kuni ishga ketadi, xotinini sevadi. Bitta o'g'ilchasi bor. Mening erim esa xirta kasaltang edi. Hech qayerda ishlamaydi. Yurish turishining tayini yo'q. Bir ikkita bekorchi o'rtoqlari bilan tentragan. Qaynakamga ham, boshqalarga ham hislarimni sezdirmaganman. Har holda shunga harakat qilganman. Ayol ishga kuzatayotganda ichimni it tirnardi. Unga shunday havas qilardimki, ishdan qaytadigan payt bo'lishini intiqib kutardim. Ovqatni uning uchun pishirardim. Har kuni 1000 marta o'lib, 1000 marta tirilardim. Ba'zan Xudoga qutqor deb yalvarsam, ba'zida bir uyda yashayotganimga,
Har kuni ko'rib turishimga shukr qilardim. Erimni shu qadar yomon ko'rardimki, uyga kelmasin deb yurak hovuchlardim. Ajrashib ketolmasdim. Suymaganim bilan umrimni o'tkazishga mahkum edim. Ko'z oldimda 5 singlim kelardi. Norasidalarning taqdiri baxtiqorolikka burilmasin derdim. Qancha olov bo'lsa yonishga ko'ndim. Erimga biroz mehr ko'rsatmasam, oilam buzilib ketishi tayin edi. Ammo bunga o'zimni majburlay olmadim. Shunga xayolan erimning o'rniga akasini qo'ydim. Uni xayolimda tasavvur qilib yashay boshladim. Axir ular hayotda shunday qilishdi-ku. Biroz tinchib yashadim. Ba'zan menga shunayotganlarini ko'rib hayratlanardim. Qanday dahshatli sahna. Bu arada ikki farzandli bo'ldim. O'zimdan jirkangan paytlarim ham bo'ldi. Ammo nega? Nega o'zimdan nafratlanay? Pok ishqim uchunmi? Yo aldashga o'zgalarning tinchini o'ylab tamom bo'layotganimgami? Shu o'ylar biroz bo'lsa-da taskin berardi. Qaynakam va o'zinim uy olib ko'chib ketishdi. Endi shunday azoblana boshladim, asta qo'yavering. Ahyon-ahyonda yashirib doim olib yuradigan suratiga tikiladigan bo'ldim. Hozirgacha shunday. U ko'zimga boshqacha ko'rinadi. Shuncha o'tgan yillar uni qalbimdan olib keta olmadi. 35 yil olov ichida yashadim. 35 yil adoyi tomon bo'ldim. Biroq hech kimga churq etmadim, nomus qildim. Goh o'zimni, goh ularni aybladim. Biroq bu hech narsani o'zgartirmadi. Qismat meni rol ijro etishga majbur qildi. O'lmadim, ammo har kuni yuzlab sochim oqarayotganini, bitta tomirim chars uzilayotganini his etdim. Pinhon qilgan gunohlarimni Xudoyim kechiradimi? Bilmayman. Ammo shunisi aniq. Bularni o'z istaklarim bilan qilmadim.